Doktorlar hammasi g'amxo'r, kambag'alni joni og'risa, albatta jim tur. Unutma, ey inson, foniy dunyolar qimmat. Maqsad sochgan sotuvda badan baqir. O'ylab qolaman, kim sholam, oltin yonimcha och bu odam. Cho'ntak bo'sh bo'lsa, bosma qadam, mensimasdan qarar ko'z qiridan. Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? O'ylab qolaman, o'tkinchi olam, mol dunyoga buncha o'ch bu odam. Cho'ntak bo'sh bo'lsa, bosma qadam, mensimasdan qarar ko'z qirdan. Sezmay qolaman, aldaydi odam, qo'rqmaydi harom non yer hiyladan. Maqsad sotish hatto sotuvda badan, tavba qil, qo'rq Alloh taftidan. Unutma, ey inson, bu foniy dunyo, bo'lma razil, tushlamassan bu ro'yo. O'ylaysan hammasi yaxshidek go'yo, sen sabab yo haq yo nohaq bu dunyo. Tuzilgan shunaqa qora dastur, piyodasan, yo'qmi mashina, ozgina past tur. Boy kasal bo'lsa, doktorlar hammasi g'amxo'r, kambag'alni joni og'risa, navbatda jim tur. Yo bo'lsa bo'ldi bitta yangi iPhone, o'tdi vaqt maqsadsiz, doim birga shayton. Qora jenta 3-4 so'm pul ol senga maydon, tulki, bo'ri, ilon, o'zi shularmi hayvon? Yo.